O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining 2024 yil 22 maydagi tegishli topshirig'i asosida shu yilning 20-iyun kuni Andijon viloyatida kriminogen vaziyati og'ir mahallalarning mahalla yettiligi vakillari bilan ijtimoiy profilaktika tizimi samaradorligini oshirishga qaratilgan sayyor seminar trening o'tkazildi. Seminar treningda Jamoat xavfsizligi universiteti professor-o'qituvchilari tomonidan ijtimoiy profilaktika tushunchasi, mazmun mohiyati va huquqiy asoslari bo'yicha, shuningdek, mahalla yettiligi vakillarining ijtimoiy profilaktika obyektlari bilan amalga oshiriladigan profilaktik chora-tadbirlar, yuritiladigan hujjatlarni rasmiylashtirish tartibi to'g'risida atroflicha ma'lumotlar berildi. Ushbu seminar treningda barcha professor o'qituvchilar, ya'ni iqtisodiy, huquqiy yo'nalishdagi hamda psixologik nuqtai nazardan qanchalik nima ishlar bajarishi va samarali tashkil etilish borasida amaliy yordam ko'rsatish borasida fikr-mulohazalar bildirildi. Professor o'qituvchilar tomonidan ishlab chiqilgan uslubiy tavsiyalar ham ularga o'sha taqdim etilib, kelgusi faoliyatlar, ijtimoiy profilaktikani amalga oshirishdagi faoliyatlarini amalga oshirishda yordam berishini nazarda tutuvchi bir qator uslubiy tavsiyalar taqdim etildi va ularga bu boradagi har qanday o'sha joylarga chiqib o'rganish borasidagi va ularning fikrlari, muammolarini o'rganish borasidagi ishlar tashkil etildi. Shuningdek, seminar qatnashchilariga inson huquqlari tushunchasi, mazmuni va ularni qo'llashning xalqaro standartlari, inson huquqlari to'g'risidagi asosiy xalqaro hujjatlari va milliy qonunchilikning tavsifi bo'yicha ham tegishli tushunchalar berildi. Seminar trening yakunida mahalla yettiligi tomonidan ijtimoiy profilaktikani tashkil etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan master-klass mashg'uloti o'tkazildi. Mahallalar hududida har xil turdagi jinoyatlarning oshib ketishi, qizil toifaga kirib qolishini oldini olish maqsadida trening o'tkazildi. Ushbu treningdan biz hozir professorlardan o'zimizga xulosalarni oldik. Mahalla yettiligimiz birgalikda ish tashkil qilib, hammamiz o'z vazifamizni to'g'ri yo'nalishga qo'yib turib, bundan to'g'ri foydalanadigan bo'lsak, jinoyatlarni keskin oldini olishga erishilishimiz namoyon bo'ldi. Mana shularda hozir hayotga tanamiz birgalikda rejalashtirilgan holatda tatbiq etamiz. O'tkazilayotgan bu kabi seminar treninglar ijtimoiy profilaktika tizimi samaradorligini yanada oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.